Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aziz birodarlar, talib ilmlar, tabobat ixlosmatlari. Imom Suyuti rahimahullohning Tibbun Nabaviy kitoblarini audio tarjima sharhlashda davom etmoqdamiz. So'nggi qismiga ham yetib qoldik. Kitobning so'nggi bobi yuqumli kasalliklarga bag'ishlangan ekan. Qiziq, hozirgi paytda aynan dunyoda turli viruslar tarqalib, epidemiyalar bo'lib turgan paytda kitobning ham yakuni mana shu mavzuda barham topilayotgan ekan. Demak, bu ham behikmat emas, bejizga emasdir. Tibbun Nabaviyda ham inson balki ko'p boshqara olmaydigan, ko'p narsani amalga balki hech narsa qila olmaydigan Allohning bir balosi sifatida yoki sinovi sifatida bo'ladigan bir yuqumli kasalliklar bor ekanki, bu kitobning so'ngiga joylashtirilgan ekan. Bunda ham bir hikmat bordir, Allohu alam. Hozirgi zamonamizdagi holatga ham ayni muddao bo'lgan deb o'ylayman bu mavzu. Mavzuning nomi chechak, qizamiq va suv chechak. Ospa, kor i vitryanka rus tilida. Mana chechak haqida aytar ekanmiz, bu bir shunday vabo, yuqumli kasalliklarning turi. Shuni bilish kerakki, deydi muallif, chechakning bir qancha turlari mavjud. Ularga oq, sariq, lila rangi, lila va deganda bir yasmin rangida och pushtiga yaqin. Shuningdek yashil va qora chechak. Bularning eng xavfsizi bu oq chechak. Zero unda yering oq rangda bo'ladi. Peshobda ham oq cho'kinda hosil bo'ladi. Bu esa organizmning hali kuchli ekanligini bildiradi. Ammo qizil, sariq, mana bu yasmin rangdagi va yoki yashil turlarida unday emas. Unday deya olmaymiz. Demak, bu o'sha og'irlik darajasi, balki o'sha chechakning shtami, zamonaviy qilib aytganda bir variantini aytish mumkin. Og'ir kechaydigan, yengil kechaydigan. Demak, eng yengil turi bu oq. Keyingilari mana yozilmoqda, mana boshqa turlari xuddi hozirgida delta va boshqa shtamlar degandek. Eng yomoni demak qorasi ekan. Eng xavfli chechak turi bu qora vaboni shunaqa qora rangda, qora tus olgani. Agar bir necha dog'lar hosil bo'lsa yoki bitta yirik mana shunaqa dog' hosil bo'lsa terida, bu xavflilik darajasi yuqori emasligini bildiradi. Zero bunda kasallik demak kuchli emas va organizm esa ancha kuchli ekanligini bildiradi. Istisno shunday holatlarda bo'ladiki, qachonki o'sha paydo bo'lgan teridagi dog' ikki hissa, ikkilanish, ya'ni ikkitalik bo'ladi, juft tarzda. Bittasini ustida ikkinchisi joylashgan bo'ladi. Agar bu teridagi dog'lar ko'p va mayda-mayda bo'lsa, ko'p miqdorda bo'lsa, bu yomon belgi. Demak, bu o'sha biz endi ta'riflaydigan bo'lsak, demak, organizm kurash olmayapti va infeksiya juda kuchlilik qilyapti. Kuchli og'ir turi desak bo'ladi. Eng xavfsizi shunday holat bo'ladiki, bu chechakni qachonki uni yeringi 3-chi kuni, ya'ni 3-chi kunga yaqin yorib chiqadi. Demak, o'sha yara hosil bo'ladigan teridagi yeringli jarayon 3-chi kunda pishib, yetilib, yorilib chiqadi. Yering tashqariga chiqadi. Mana shundan keyin tanada toshma toshadi. Mana bu holat bo'lsa, eng xavfsizrog'i bo'lar ekan. Agar mana shunaqa toshma juda sekin paydo bo'lsa, uzoq muddat davomida, bu yomon belgi ekan. Zero bu shuni anglatadiki, kasallik juda kuchli, organizm esa nisbatan kuchsiz.
Demek klinik kişiye karab, taşmalarını, halatıya karab, yirinli cereyanlarını halatıya karab, biz kasallik ağır ya ki yengil kişini tahmin kılışımız mümkün iken. Eğer bana şu taşma birdenge payda bulsa, bu ham demek ihtiyat buluşunuge çakıradı. Yani bu ham hafliydi gani. Kasallik irkin keçse bu uning hafsızligini bildiradi ve aksincha. Irkin keçmese qandaydir boshqacha istisno holatda odatdagidan boshqacha keçse demek bu xavfliligini bildiradi. Mana hosil bo'lgan teridagi yeringdan keyin pustula shaklidagi uzaygan bo'rtmachalar ular juda ham xavflilikni ko'rsatadi. Ular yumaloq shaklda bo'lsa, u demak xavfsizroq, ya'ni nisbatan xavfliligi kam. Demak, mana shu hosil bo'lgan tuguncha shaklidagi teridan ustida chiqqan bo'rtiqchalar, yiringli bo'rtiqchalar hali yetilmay turib uzunchoq bo'lib chiqsa juda xavfli ekanligini bildirsa, ular yumaloq, juda cho'zilmagan bo'lsa, unda xavfsizroq ekan. Toshmalar ko'krak, qorinda paydo bo'lsa, bu xavfli, eng xavflisi degani. Zero bu kasallikni shunchalik kuchliligidan tana uni chet qismga jo'nata olmayotganini bildiradi. Ya'ni tana kurashib, o'shunaqa toshmalar qo'l oyoq chetroqda hosil bo'lish kerak edi. Agar kasallik kuchlilik qilsa, uni tana organizm chetga yo'naltira olmasa, unda mana shunday ko'krak qorinlardan hosil bo'lar ekan, bu kasallik juda xavfli ekanligini bildirar ekan. Demak, qo'l oyoqlarda paydo bo'ladigan toshmalar ular unchalik xavfli emas. Demek yüzde başta hasıl bo'lganiga qaraganda. Demek yüz kalla sohasida paydo bo'ladigan toshmalar xavfliroq bo'lar ekan. Qo'l oyoqdagi da birinchi o'rinda paydo bo'lsa, demek bu kasallik yengil kechishi mumkin ekan. Chechak odatda isitma bilan kechadi va holsizlik bilan. Demek bu xavfsizroq hisoblanar ekan. Biroq agar chechak isitmasiz, holsizliksiz kechsa, u xavfliroq bo'lar ekan. Qarang, demak bu yerda nega bunday desangiz, bu yerda shunday fikr yuritamizki, organizmning kurashuvchanligini ko'rishimiz mumkin. Mana aytamizki, isitma bizga bu yordam beruvchi belgi. Demek tanamız kurashayotgan bo'ladi. Immun tizimimiz infeksiyaga qarshi kurashayotgan bo'ladi. Isitma bermaslik reaktivlik yoki hiperreaktivlik, ya'ni bir reaksiya bildirmasa, immun tizim juda sus ekanligini bildiradi. Organizm sus ekanligini bildiradi va infeksiya uni yengishi mumkin bo'ladi shunda. Demek hozirgi infeksiyalarga, hozirgi tarqalgan viruslarga nisbatan ham shu narsani aytishimiz mumkinki, isitma yuqori beryaptimi? Demek tanangiz kurashyapti. Isitmani demek chiday oladigan darajada bo'lganda, uni birdaniga isitma tushiruvchi dorilar bilan tushirishga harakat qilmaslik kerak deb tavsiya berganmiz ko'p o'zimiz tavsiya nomalarimizda 19 tavsiyada. Chunki bu bir himoya vazifasidir. Yuqori isitma qilinganda tanadagi yuqori haroratda infeksiyalar nobud bo'ladi. Shunga qaratilgan. Shuning uchun demak, agar bemor isitmani ko'tara olsa, uni demak tabiiy saqlab turgan yaxshi. Toki organizm o'zi yengib, isitmasi o'zi tushguncha. Davom etamiz. Agar isitmadan oldin toshmalar toshsa, bu xavfsizroq. Agar toshmalar uzr kechirasiz. Agar isitma toshmadan oldin bo'lsa, bu xavfsizroq. Ya'ni birinchi isitma qildi bemor, undan keyin toshma toshdi.
Bu xavfsizroq. Aksincha bo'lsa-chi? Birinchi toshma paydo bo'lib, keyin isitma qilsa, demak bu xavfliroq bo'lar ekan. Mana keyingi boshqa bolalarda kechadigan isitmalar, isitma bilan toshmalar bilan kechadigan bolalar yuqumli kasalliklarda ham shu narsa aytilganki, birinchi isitma qilib, keyin toshma paydo bo'ladi. Bu odatda shunaqa demak bosqichi bo'ladi. Shuning uchun ba'zi holatlarda isitma qilayotgan bolani tashxis qo'yish qiyin bo'lganda isitmadan keyin toshma toshganiga qarab bolalarda uchraydigan ma'lum bir infeksiyani tashxisini qo'yish mumkin bo'ladi. Toshmani turiga qarab, nechinchi kuni, qanday kechishi, qanday toshma qayerda boshlandi, qanaqa ko'rinishda, shunga qarab demak yosh bolalarda ham uchraydigan qizamiq, qizilcha, boshqa suv chechak hammasini demak tashxisini aniqroq qo'yishga imkoniyat beradi. Demak bildikki, bu yerda bilmaganlar bilib oldiki, birinchi isitma qilib toshma toshsa bu xavfsizroq, kamroq xavfli. Agar aksincha bo'lsa, birinchi toshma toshib keyin isitma qilsa bu xavfliroq ekan. Agar nafas normal bo'lsa, nafasi odatdagidek bo'lsa, bu xavfsizligini bildirsa, aksincha nafas olishga qiynalayotgan bo'lsa bola, bu xavfliligini bildiradi. Ya'ni bu nafaqat kattalarda, mana bolalarda ham o'sha yosh bolalar isitmasida e'tibor beramiz deymiz. O'zimizni tavsiyalarda mana izoh uchun shu yerda aytib o'tyapmizki, bola o'zini yaxshi his qilayotgan bo'lsa, isitma holatida o'ynab yuribdi. Albatta bunda biroz bo'lsa ham rus tilida pastelni rejim deydi, biroz yoki polupastelni biroz yotish kerak. Ko'p haddan ziyod yugurib o'ynamaslik kerak, chunki energiya quvvati ketib, bola keyin shalpayib og'irlashishi mumkin. Shuning uchun bu yerda aytamizki, bola yaxshi nafas olib, yaxshi yurgan bo'lsa, demak xavfsizroq. Ammo isitma qilib, bola shalpayib, juda nafas olishda qiynalayotgan bo'lsa, demak bu infeksiya xavfliroq ekanligini bildiradi. Bu yerda yana agar nafas urishi tezlashsa, shu bilan birga chanqoq, kuchli suvga ehtiyoj bo'lgan chanqoqlik kuzatilsa, shuni anglash kerakki, bu yerda hattoki o'lim ham kelishi mumkin deyilgan. Ya'ni bu bir belgiki, organizm kurasha olmayapti. Nafas olishi juda tezlashib, chanqab boryapti. Endi o'sha paytlarda buni o'lim deb baholashgan. Hozirgi vaqtda ham agar unga kerakli tibbiy yordam ko'rsatilmasa, ba'zi holatlarda ko'rsatilgan taqdirda ham letal holatlar, ya'ni o'lim bilan tugamoqda. Hozirgi virus bilan ham, lekin to'g'ri yordam ko'rsatilsa, infeksiyaga qarshi to'g'ri dori vositalari qo'llansa, organizmni yengishga yordam beruvchi demak malham va dori-darmonlar qilinsa, oldingidek balki o'lim darajasi ham bo'lmas. Agar peshobida qon bo'lsa yoki qora rangda bo'lsa peshobi, buning prognozi, ya'ni oxirgi natijasi letal holat bo'ladi, o'lim bilan tugashi mumkin. Odatda doimo o'lim bilan tugaydi deyilgan. Endi o'sha paytlarda mana shu asosiy belgilari bo'lganki, peshobni shunday qop-qora kelishi, demak ahvol juda og'ir ekanligini bildirgan. Odatda o'lim bilan tugagan deyilmoqda. Mana demak biz bu yerda chechak haqida mana suhbatlashdik. Mana shu chechak haqida mana shu narsalar yozilibdi. Shuni o'ziga nima qo'shimcha izoh qilishimiz mumkin ushbu infeksiya borasida? Bizni o'rgatgan ustozlarimiz, bizga o'rgatgan ustozlarimiz kitoblarda, ma'lumotlarda shunday keltiriladiki, chechak o'zi eskidan bor. Inson borki, bu epidemiyalar bo'lib turgan oldinlari ham ko'plab insonlarni olib ketgan o'zi bilan. Demak, buni ham ilmda kattasi va kichigi tafovut etiladi.
30-40 faiz undan hem ko'p, hattoki 90 faizgacha bir qishloq yoki shaharlarni aholisi o'limga mahkum bo'lgan ushbu infeksiya tufayli. Uning kichik turi esa 1-2-3 faizgacha o'lim kuzatilgan. Demek oldinlari hattoki mana Ibn Sinolarda ham undan ham oldin o'zi bo'lganki, ba'zida yengil shu kasallikda kechayotgan insonlarning terisida hosil bo'lgan yiringdan ozgina miqdorini olib sağlam insanlarını emlash, utkazış, o'sha insanlarda yengil keçişiga sababchi bo'lgan ve mana shunaqa birinchi martasi emlashlar qo'llangan, eskiden qo'llangan. Demek yengil utkazgan insanlardan o'shandan ozgina qismini olib emlash utkazilgan. Bu tabii yo'l bo'lgan mana shunday. Keyinchalik mana hozirgi milodimizning 4-6 asrlarda ham, keyingi asrlarda, hatto ki 17-asr, 18-asrlarda ham Yevropada ham kuzatilgan bu. Aynan shu chechak turi kelgan. Bilamizki, mana mol qora molda, demak, doyalarda ushbu kasallik kuzatilmaganidan, demak, ularda tabiiy emlanish ro'y berganini payqashgan. Qora molda kuzatiladigan mana shu chechakdan demek namuna alınıp emlash vaksina tayyorlangan ve adamlarını emlab boshlangan. Bu ham bir tabii emlashlardan biri bo'lib insanlarını yengil o'tkazishga, kasallikni asoratlarini olishga yordam bergan. Ve bu emlashlar ko'plab insoniyatni dar haqiqat qutqargan chechakdan bu katta kashfiyot bo'lgan o'sha zaman o'zimiz zamonida. Mana shunday qilib ilk zamonaviy vaksinalar paydo bo'la boshlagan. Mana hozirgi zamonamizda aynan shu qizig'i shundaki shu mavzuga keldik. Hozirgi paytimizda global dunyo bo'yicha vaksinatsiya olib borilmoqda. Hozirgi koronavirus deb nomlangan virusga qarshi. Endi nima deyishimiz mumkin? Hozirgi vaksinalar bilan o'sha vaksinalar o'rtasida yer osmoncha farq bor deya olamiz. Çünkü bu tabii bo'lgan virüsün juda susaytirilgan şekli bo'lsa, hozirda esa ko'proq uning bir mRNA shaklidagi oqsil sintez qila oladigan bir bo'lagi demek hozirgi vaksinalarga qo'yilgan. Mexanizmi o'xshash bo'lsa-da farqlari ham katta. Demek o'sha paytdagi xavflilik darajasi bilan hozirgi xavflilik darajasini ham hozirgi zamonda informatsion urushda ko'proq ma'lumotlarni tahlil qilish juda qiyin bo'lganda shu foyda va zararni o'lchash juda qiyin bo'ladi. Bu alohida bir mavzu edi. Lekin shuni aytishimiz mumkinki, bu chechakda kuchli toshmalardan keyin joyida kuchli chandiqlar hosil bo'ladi, xunuk bir chandiqlar hosil bo'ladi. Demek immuniteti yaxshi bo'lgan insonlarda yengil kechishlar ham ko'p bo'lgan. Qaysi bir darajada yana shuni aytishimiz mumkinki, insoniyat emlashdan oldin ham sekin-asta yengib kelgan. Mana shu katta-katta infeksiyalarni bora-bora organizm immunitet hosil qila borgan ve mana shunaqa epidemiyalar sekin-sekin chekingan, orqaga chekkan, ya'ni yo'qolgan. Hozirgi paytda aynan emlash tufayli bu chechak bütün dünyadan yo'q qilindi deyilgan. Demek shunday bo'lsa-da hozirda ma'lumotlarga qaraganda dünyada ikkita joyda o'sha CDC va Jon Sog'liqni saqlash tashkilotiga tegishli bo'lgan yana bir joyda, ikkita joyda uning namunasi saqlanmoqda. Aynan shu vaboni, mana shu chechakni va u biologik qurol sifatida ishlatilishi mumkinligidan xavotirda bo'lgan olimlar shu namunalarni ham yo'q qilishga chaqirmoqda. Ammo ular yo'q qilinmagan. Bizda ma'lumotimiz yo'q ular bilan nima qilinganligi to'g'risida, lekin bunda katta global ishlarni olib yuritishni qasd qilganlar uni ustida ham ishlar olib borilgan, genetik ishlar olib borilgan bo'lishi ehtimoldan yo'q emas.
turli harbiy biologik qurol sifatida so'nggi asrda bundan boshqa yana turli viruslarni ustida ishlar olib borilganligi haqida oldinlari maxfiy bo'lgan ma'lumotlar tarqalgan va ularni demak inkor qiluvchilar ham bor. Uni isbotlay olmayotganlar ham bor. Bu alohida bir mavzu, lekin shuni bilishimiz kerakki, demak, o'zi rasmiy ravishda bu chechak dunyodan yo'q qilingan bo'lsa-da, uning namunalari ma'lum bir guruh insonlarning qo'lida ekan. Demak, hali hanuz xavf uni tarqalishiga yoki boshqacha tus olishiga hali hanuz xavf mavjud bo'lib turadi. İnsoniyat uchun xavf tug'dirib turadi. Demak, mana shu mavzuda shu joyda ushbu darsimizni yakunlaymiz. Kelasi darsda inshaalloh qizamiq va suv chechak haqida so'z yuritamiz va darsni tibbi nabaviyda yakunlaymiz inshaalloh. Xato kamchiliklar bo'lsa, kaminadan biz ham insonmiz, biz ham xatokormiz, xato qilishimiz mumkin. Alloh taolo o'zi to'g'ri yo'lga solsin, to'g'ri yo'lda qilsin, ofiyatda qilsin barchamizni. Har qanday o'zi yaratgan narsalarning yomonligidan, balo qazolardan, shaytonning vasvasasi va xiyllaridan omonda qilsin barchamizni. Ushbu kitobni tarjimasida, izoh sharhlarida bir foyda yetdik, foydali bo'lgan bo'lsa, sizlarga Allohga hamd va sanolar aytamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.